Bu joy Kabul emas, Herat ham emas. Bu Eronning afg'onlar tomonidan bosib olingan markazidir. Ushbu so'zlar Eronlik ijtimoiy tarmoq foydalanuvchisi tomonidan X sahifasida afg'on shialarining motam guruhi videosi hamda mana shu jumla bilan chop etilgan. Sizningcha, biz o'z vatanimizda ozchilikka aylanishimiz uchun qancha vaqt kerak? Erondagi afg'onlar soni o'tgan yillarga nisbatan oshgan. Rasmiy ravishda 5 milliondan 6 milliongacha bo'lgan raqam e'lon qilingan. Bu esa ba'zi eronliklar uchun nomaqbul. Ular qachondan beri X tarmog'ida trendga aylangan mamlakat bo'ylab afg'onlarni chiqarib yuborish istagi hashtagidan foydalanishgan. Oxirgi 2 hafta ichida ushbu hashtag 35 ming marta ishlatilgan. Imzo to'plash joyi bo'lgan Karzar veb-saytida Erondan noqonuniy afg'on muhojirlarini deport qilish so'rovi eng ko'p 50 mingta imzoni to'plagan. Bu raqam taxminan 49 ming imzo bilan payshanba kuni o'rniga shanba kuni yopilishini so'ragan kampaniyadan ko'proq. Ushbu hashtag va Karzarni ishga tushirish ortidan kamida 2 guruh foydalanuvchilar bor. Birinchi guruh o'zini media faollari deb ataydigan ba'zi mardum. Ularning hech biri Eron davlat matbuotiga aloqador emas. Ular doimiy ravishda afg'onlarni deport qilish zarurligi haqida yozadilar. Masalan, ulardan biri so'nggi 2 oy ichida afg'onlar haqida kamida 74 ta xabar yozgan. Ularning aytishicha, millionlab afg'onlarning mamlakatda bo'lishi iqtisodiy, ijtimoiy va xavfsizlikka tahdid qiladi. Tehron, sadoi man roz, Mashhad, sadoi man roz, Guliston. Mening sadom Mashhaddan, Gulistondan, Simondan, butun Irondandir. Bu millat istagi. Ikkinchi guruh turli taxalluslardan foydalanuvchilar. Asosan ular afg'onlardan boshqa mavzuni yoritishmaydi. Ba'zan ular tasdiqlanmagan yoki yolg'on xabarlarni ham nashr qilishadi. Shu jumladan mahov kasalligining tarqalishiga afg'onlar mas'ul degan mishmishlarni ham. Bu da'vo Eron sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan rad etilgan. Internetdagi sadolarni jamiyatda ham ma'lum darajada ko'rish mumkin. Jumladan ayrim hollarda afg'onlarga nisbatan hujumlar ko'rinishida. Hunjda bir afg'on eronlikni o'ldirgan degan xabar tarqalgandan so'ng ba'zi eronliklar afg'onlarning uylariga o't qo'yishgan. بعد اون قضیه ایرانی های خونج به خونه های افغانی حمله می کردن افغانی هم از ترس جانش O'sha voqeadan keyin eronliklar afg'on uylariga hujum qilishdi. Afg'onlar qo'rqib shaharni tark etishdi. Sharvolga borib shikoyat qilishdi. Ular agar afg'onlar 2 kun ichida ketishmasa uylarini yoqib yuborishlarini aytishdi. Ba'zi eronliklar bu kampaniyaga qarshilar. Ularga ko'ra afg'onlar Eronga majburan kelishgan. Yaxshi qo'shnichilik og'ir kunlarda namoyon bo'lmog'i kerak. Chunki ikkala qo'shnining muammolari kam emas.